Qaranglar, maslahatni jinnisi. Xudo xohlasa, 100% foyda beradi mana shu. Bu листли darvoza, cho'tirli. Germetika qilingan mana hamma joyi. Shu germetika ishlatadiganlarga. Germetikani qildik. Mana. Endi bu germetikani umuman bilinmasin, zo'r chiqsin desalar, bu bizdan ozgina. Mana. Shunday bizni artib yuborsalar, silliq bo'lib qoladi. Silliq, hech nimasi bilinmaydi. Hali cho'tir-cho'tir qo'lingizni izlari ham qolmaydi. Bizni artasiz. Bo'ldi. Mana. Bu ham bitta maslahat. Germetika ishlatadiganlar. Oxirida bizni artib yuborsangiz, sifati zo'r chiqadi.